Ijtimoiy tarmoqda kuzatgan hamyurtlar, 2025-yil 20 may sanasida shoptoli поля mizdamiz. Agar mehnatlar tashlab bormayapsiz, shoptollar tashlab boring deganlarga, do'stlar, atay buni video qilyapmiz, do'stlar. Shoptollar уже sotiladigan holatga keldi. 8 xil navlari bor, do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Holatlari o'tayam zo'r. Bittasi aka, zodiak shoptoli kerak deyapti, aka, ko'rsatib o'ting deyapti. Biz akaga atay qilyapmiz. Yaqinroq keling. Do'stlar, mana zodiak eng ertak shoptoli, ko'rishlaring mumkin. Anjir shoptolini tukligi bo'ladi mana. Уже mana qush yeb qo'yibdi. Yaqinroq tagidan ko'rsating. Mana, уже qush ham yeb qo'yibdi. Do'stlar, mana ishonmaganlarga 100% mana zodiak shoptoli tagi, do'stlar, jefta, shoptolni jeftasi kam so'ganchi deydi, турецкий urug', do'stlar. Shoptolni holatiga baho beringlar. Eng qizig'i, tagida mevasi bor. Ishonchlimi deganlarga, do'stlar, eng qizig'i, mevasi bilan tagida ko'rishlaring mumkin. Aka, aytganimiz chiqmayapti deganlarga yaqinroq olib kelib ko'rsating. Mana. Do'stlar, platina. Mana ko'rishlaring mumkin. Tagida bu anjir shoptolni lisisi bo'ladi. Shoptoldan bog' qilaman deydiganlar bizga bog'lanishlari mumkin. Xudo xolasa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 91 127 47 27 ga aloqaga chiqaverasiz. Sog' bo'linglar. Mehnatga bitta layk bosib qo'yamiz. Shoptoldan bog' qilaman deganlarga bitta-bitta jo'natib qo'yasiz, do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar.